Marrani. Otning zo'ri, polvonni zo'ri keldi. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Anush polvon, Anush polvon. Ko'pkarimizning 11-marra solimlari 500 000 borasiz. 700 ming so'm qaytasiz. Anush polvon 800 ming so'm, 200 dollar solim berasiz. Aziz do'stlar, Farg'ona Furqat, Sog'riqbey dadalari, Nozimjon hoji akamizning Darxon nomli oti bilan Anush polvon ko'pkarimizning 10-marrasi 800 ming so'm, 200 dollarga tashladi. Omadlarni bersin polvonlarimiz.